Bir qaraçol bitta non o'g'irlagani uchun mahkamaga jazoga olib kelindi. Chol aybiga iqror bo'ldi, o'g'irlik qilganini inkor qilishga harakat ham qilmadi. Lekin aytdiki, ochlikdan o'lay dedim. Shuning uchun o'g'irladim. Shunda qazi o'g'irlik qilganingni tan olding. Endi men senga 10 dirham jarima solaman. Yana shuni bilamanki, senda 10 dirham tugul bir dirham yo'q. Chunki o'g'irlikni yo'qchilikdan qilgansan. O'sha 10 dirhamni ham men to'layman, deb aytdi. Yig'ilganlarning barchasi jim bo'lib qolishdi. Ular qozining o'z cho'ntagidan 10 dirham chiqarib, chol berish kerak bo'lgan jarimani to'laganiga guvoh bo'lishdi. Qozi yig'ilganlarga qarab, sizlar ham 10 dirhamdan tashlashga mahkumsiz. Chunki sizlar faqirlar non o'g'irlashga majbur bo'layotgan shaharda yashamoqdasizlar, deb aytdi. Majlisda 480 dirham yig'ildi. Qozi yig'ilgan pullarni olib cholga berdi va aytdiki, agar sen musulmonlar yurtida biror kambag'alni ko'rsang, albatta o'sha yerda uning rizqini qay bir yo'l bilan o'g'irlagan boy ham borligini unutma. Tutilgan ro'zalar, qilingan ibodatlar qabuli maqbul bo'lsin azizlar. Assalomu alaykum va rahmatullohi.